kun mebel obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Obunachilar, videoda boshda ko'rgan mebellar mana endi yo'lga chiqish jarayoni. Namangan viloyati Pop tumaniga qarab yo'lga chiqyapmiz. Hozir mebellarni mashinaga yuklagan holatda kattaroq mebel bo'lgani uchun prisepli mashina chaqirganmiz. Video davomida albatta obzorlarni to'liq qilib ko'rsatib beraman. Mana mebelimizni ana 240li videoyimiz bor edi, esingizda bo'lsa, o'sha 240li mebelni Toshkentga berib yuboryapmiz mana. Ko'rishingiz mumkin. Toshkentga Chorboqqa. Hozir bu ustaxonadan holati, bitta ikkita yana korpuslari bor, ularni ham yuklaymiz. Videoda o'tkizmasdan ko'ringlar albatta. To'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Videomiz davom etadi, qadrli obunachilar. Mana ko'rib turganingizdek, Namangan viloyati Pop tumaniga yetib kelganmiz. Mebelimizni o'rnatish jarayoni boshlangan. Hozir mana mebelni pastki qismini o'rnatib tugatdik. Ana endi tepa qismi o'rnatilish boshlandi. Hali devorga qotirmadik, hozir qotiramiz. Buni 3-chi etajda ham bor. Bu ustanovka jarayonidan ozgina bo'lsa ham video lavha, buni hali ko'p bu yerda bor, hammasi o'g'ini olib kirib o'rnatiladi. Kattagina joy bo'lgan. Ma'lumotni oxirida beraman obunachilar. Bu o'rnatilish jarayonini ham bitta video qilib qo'yadim uni. Polning oxirida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Materiali nima, 1 metrini nech puldan dogovor qilganmiz, obshiy razmerlari qanaqa, jami narxi nech pul bo'ldi, bitovoy texnikalari nimasi uy egasidan bo'ldi, nimasi bizdan bo'ldi, hammasini video davomida ko'rasizlar. Videoda o'tkazmasdan ko'rsanglar to'liq tushuntirib beraman. Yana bir bora qadrli obunachilar. 5 soatlik mehnatimizdan keyin, ustanovkamizdan keyin mana tayyor holatga keldik, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli holatda va juda ham chiroyli tartibda joylashtirildi. Mehnatimiz yoqqan bo'lsa, shu joyda bitta like bosib qo'yasizlar. Like bosishingizga arziydigan mehnat xizmat qildik, xudo xolisi. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz qiziqarli bo'lsa, kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Sizlar uchun video kontentlar chiqarishda davom etamiz. Yana ham shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab, kommentariyada ham o'z fikringizni bildirib tursanglar, biz shundan kuch olamiz. Yana ham ilhomlanib davom ettiraveramiz, xudo xolasa. Obunachilar, obzorini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, burchakli joyga 3 etajli high-tech fasonda buyurtma asosida qilib berdik. Kanalimiz obunachisi Zokirjon akaning uyiga kelganmiz. Namangan viloyati Pop tumaniga anchadan beri ishlarimizni kuzatib borishgan ekan. Bizga murojaat qilishdi. Bundan 16 kun oldin kelib, razmerlarni o'lchab ketuvdik. Mana bugunga nasib qilgan ekan. Xudo xolasi olib kelib, ustanovkalarni qildik, ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli chiqdi. Birinchi obunachilar, razmeridan boshlaydigan bo'lsak, shu to'g'ri tomonimiz 3,5 metr, bu tomoni devordan shu xalidenlikni tugashi bilan turu 60. 3,5 ga turu 60, balandligi 2,5 metr. Materiallari akril bo'ldi. Korpusiga rossiyski laminat ishlatilgan, fasadiga akril ishlatilgan, stolini usti stolishnisasiga rossiyski stolishnisa ishlatilgan. Joylashuv tartibi haqida aytadigan bo'lsam, birinchi xalidenlik, xalidenligini ham ko'ryapsizlar, mebelni ichiga o'rganmiz, teng qilib. Xalidenligidan keyin bitta shkafni ko'rishingiz mumkin. Bu shkafga duxovka, mikrovalnovka tushishga mo'ljallangan.
tepesi pası polka qilingan. İkinci mana kuhunimiz boshlanadi. Rabochiy stol, kafeli, ikinci etaj, üçüncü etaj bo'lib mana ko'ryapsizlar. Xo'p, bu tomonimiz shunaqasiga borib muykagacha rabochiy stol kattagina. Kir mashinasini ham ichiga joylashtirildi. Burilganda muykasi bitta sushilka bor, muykaning tepasida ham sushilka bor. Hozir ochib ko'rsatiladi. Muyka bilan gaz plitasi orasida 70 santimetrli rabochiy stol va gaz plitasi ham yonida 30 santimetrli rabochiy stol qoldirilgan. Albatta bu o'ylab plan bilan, proyekt bilan qilingan narsa. O'lchagani kelganda biz o'zimiz dizaynerlik maslahatlarini berib, juda ham qulay bo'lishi uchun har tomonlama o'ylab turib chizmalari chiqarilgan. Gaz plitamiz bu chekkada shkafimizga yopishib qolmagan, sababi bu yerda ovqat qiladi, qozonni kovlaydi, boshqa qiladi. Shkaf noqulaylik tug'diradi, qo'li tegib qolishi mumkin, yog' chachirashi mumkin. Shunga 30 cm qochirilgan. Keyin bu chekkaga shkaf tushirishimiz ham maqsadi bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Ariston joylashtirilgan. Yarimdan tepasiga, yarimdan pastiga propan balon qo'yish uchun mo'ljallandi. Uni yopib qo'ysa mana shunaqa narsalar ham ko'rinmaydigan bo'lib ketdi. Bir chekadan keta olamiz. Mana gaz plitasi, vitishkasi mana. Gazi vitishkasi uydagisidan bo'ldi. Kir mashina hali denlik. Bu ham uydagisidan bo'ldi. Bizdan moyka, ikkita suv shilkasi biz olib keldik. Mana suv shilkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Moykasi ham o'sha qora qalin yaxshi moykadan qo'yib berildi. Simistitel dozatorlari ham bor komplektida. Keyin kargosini ham qo'yib berganmiz. Bu kargoyimiz yangi keldi, rangi qora ekan, yana ham qulayroq oldingisidan ko'ra. Agar tugab qolmasa, shunaqasidan qo'yib beramiz. Bundan buyog'iga 3 qator g'aladon tushirildi moyka bilan gazni orasiga. Rolilar vakuumli, mana o'zi tortib olyapti, ko'ryapsizlar. Bu ikkitaning ichida polka, bu bittadan ichida ham polka bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. Polni idishda voq soladi. Muyka suv shilkani ko'rdinglar, burchak joyimiz. Birinchi pastini ko'rsatib beraman. Bu yerda ham ishlari bor, suv motorlari mebelning ichiga mo'ljallab qilib ketilgan. Lekin polka ham qo'yilgan, shu suv motoriga yetgunicha idish tovoqlarini qo'ysa bo'laradi, tepasiga ham qo'ysa bo'laradi. Xo'p, rabochiy stol tepasiga polka qilingan, juda ham chuqur ichlari mana ko'ryapsizlar, obunachilar. Chuqurligi 1 metrgacha borgan. Oshamoshlar haqida gapirsak, vakuumli, mana o'zi yopilyapti. Mana rolida aytdi vakuum deb. Keyin mana qirg'oqlari germanskiy stanoyda qilingan PVX kromka, korpuslari ham polностью PVX kromka, har birta detali shu stanoydan o'tkazib chiqilgan. Ko'chmaydi, suv tesi ichiga o'tkazmaydi, yaxshi narsa. Stalishnistasi ham rossiyskiy. Kranashpon zavodidan laminat ishlatilgan bo'lsa, Soyuz kedrdi stalishnistasi ishlatilgan. Xo'p, qaranglar obunachilar, mana shu joyimiz 2,5 metrcha joy. Polni shuni ichi polka qilingan. Bu pasini ham ichi polka qilingan, faqat idish tovog'iga solishga mo'ljallangan. Mana bir chekadan hammasini ko'rsatib beraman. Polka, polka. Mana polka. Bunda ham polka bor. Pastida ham shunaqa. Ichlarining chuqurligi ham shiroki variantda ishlandi. Narxini hozir oxirida aytaman. Qaranglar, bu yerda ham polka. Shkafni chuqurligi 60 cm. Bu yerda ham polka bor. Buning ichi ham yana shkaf. Ha? Xo'p. Bu mebelimizni obunachilar narxiga keladigan bo'lsak, 1 metri 3 million 100 ming so'mdan qilinyapti odatda. 3 million so'mdan hisoblangan 1 metri 100 ming so'mdan kamaytirib berganimiz sababi bu safargi mijozimizda kafeli devorga yopishgan ekan. Biz kafeli bilan 3 million 100 mingdan qilyapmiz. Shu kafeli bo'lmagani uchun, uydagisidan bo'lgani uchun 1 metri 3 million so'mdan hisoblandi. Jami narxi 23 million so'mga taxminan hozir daftarda turibdi. 23 million so'mga chiqqan shu mebelimiz. Bu narxda ichiga kiradigan narsalar moyka, simistitel, suv shilka, kargo. Xo'p, bu narxda ichiga kirmaydigan narsalar uydagisidan bo'ldi, ya'ni gaz plita, vitishka, kir mashina,
xaladenlik uyda egasidan. Endi Andijonga olib kelib, Andijondan pop Namanganga olib kelish, o'rnatish, dastavka ustanovka kelib o'lchash, o'lchagani kelganda dizaynerli maslahatlarni berish, hammasi shu 23 million so'mda ichiga kirib ketgan. Obunachilar e'tibor berib qo'yasizlar. Ikki keyin materiallarni ham tushundinglar. Eng yaxshi akril varianti, oshamoshlar ham eng zo'ridan, roliklargacha vakuum, stalishnitsa rossiyskiy, korpuslarga ham rossiyskiy laminat ishlatilgan, bu yog'i polni germanskiy stanoyda PVX qilingan. Eng yaxshi, eng oliy darajadagi variantini narxini eshityapsizlar. Bunaqasiga hisob-kitob qilib chiqarsanglar ham bo'laveradi. Aynan metrini metriga qo'yib, kalkulyator qilib ko'radigan obunachilarimizga aytib qo'ymoqchiman, tushuncha berib o'tib ketmoqchiman. Metri 3 million so'mdan tashqari moykani, sushilkani, kargoni narxi qo'shilgan. Hozir aytgan razmerimni ko'paytirib ko'rsanglar, ozgina kamroq chiqayotgan bo'lsa, o'sha narsalarni ham narxi bilan to'g'ri kelib ketadi, xudo xolasa. Obunachilar, obzorimiz o'z nihoyasiga yetib qolyapti. Qayerdandir aytmay o'tib ketgan bo'lsam, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qila olasizlar. Shu nomerlar Telegram, WhatsApp ham bor. Yana boshqa mebellarimizni, kataloglarini tashlab beramiz, so'rasanglar. Mebel Obzor kanalidasizlar. Sizlar bilan Hoji Akmal Jo'rayev. Video yoqsa albatta like bosib, qarindoshlarga, tanishlarga jo'natish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, e'tibor uchun hammaga rahmat.